talaba va ijara muammosi har bir markazimiz alohida har bitta talaba bilan shug'ullanyapti o'tgan yilda esigizda bo'lsa talabalar kollaps bo'ldi toshkentda albatta talabalar ko'pi ko'chada qolib ketdi qanaqa qilib ishonaman qayeqqa boradi manga yotoqxonada turgani yaxshi nazorat bor deydida ijaraga chiqib ketishga qarshilik qiladi puli ko'pligidan topshirmagan agar ko'p bo'lganda o'zi yuz dollar ikki yuz dollar olib o'zi yashagan bo'lar edi xohlaysizmi yo'qmi narxini aniq oshiradi olib chiqib yuklarini qo'yib qo'yib bo'ldi pulni bersang berasan bermasang boshqa kvartira top <laughs> a i shu viloyatdan kelishadimi o'zimizni u toshkent nima qiladimi o'zimizni farzandimizgay qarashimiz kerak assalomu alaykum yangi hayot ijtimoiy siyosiy tok shousi yana efirda talaba va ijara muammosi bugun aynan mana shu mavzuda suhbatlashamiz biz boshladik mana bir haftadan ko'proq vaqt o'tdiki talabalar talabalik baxtiga muyassar bo'lib oliygohlarga tashrif buyurishni boshladilar aytib o'tish joizki bugungi kundagi talabalarning soni avvalgidan keskin farqlar. demak ularning ham ko'lami ham qamrovi ham uch karradan ham ziyodroqqa oshdi albatta bugungi kunda talabaning oldida qanday muammolar bor aytish joizki hozirda aynan toshkent shahriga viloyatdan tashrif buyurgan talabalarning soni ham bir necha karraga oshdi va bu shubhasiz talabaning oldida nafaqat talabaning balki oliy ta'lim muassasasining oldida ham turli xil noqulayliklar turli xil muammolarning kelib chiqishiga sabab bo'lmoqda xususan bu yotoqxona bilan bog'liq bo'lgan holatdir bu borada qanday ishlar amalga oshirilyapti va shubhasiz bizga murojaat qilgan talabalarning aksariyatlari aynan yotoqxonaga joylashish va aynan joylashish bilan bog'liq bo'lgan muammolar haqida so'z olib borganlar shunday ekan bugungi kunda aynan oliy ta'lim va innovatsiya vazirligi tomonidan aynan talabalarni mana shu yotoqxona bilan ya'ni ularni vaqtinchalik yoki aynan mana shu o'qish davri davomida e, bir manzili bilan ta'minlash ishlari qanday yo'lga qo'yilgan va bu borada qanday ishlar amalga oshirilyapti e, avvalambor demak o'sha talabalarni turar joylari bilan ta'minlash borasida <gazır>, hozir uh, davlatimiz tomonidan yaratilgan sharoitlar uh, imkoniyatlardan foydalangan holda uh, juda ham uh, respublikamiz bo'yicha umuman uh, shu yotoqxonalarni qurilishga alohida e'tibor qaratilmoqda uh, mana hozirgi kunga kelib uh, demak uh, butun respublikamiz bo'yicha uh, 38 ming o'rinli 84 ta loyiha amalga oshirilmoqda joriy yilda uh, 45 ta yotoqxona 38 ming 18 ming o'rinli 45 ta yotoqxona topshiriladi talabalarga beriladi hozirgi kunda demak bulardan o'sha uh, yarmi uh, ishga tushirildi uh, avgust oyining oxirida uh, vodiyga demak press tur uyushtirib jurnalistlar bilan hamkorlikda o'sha yotoqxonalarga bordik yotoqxonalarda yaratilgan sharoitlar bilan ham tanishdik va o'sha yerda uh, biz bilan borgan jurnalistlar ham demak o'sha uh, yotoqxonalarda yaratilgan sharoitlar bo'yicha o'zlari uh, ko'rib hozir uh, uncha muncha mehmonxonalardan ham sharoitlari yaxshi yaratilgani haqini itro, e'tirof etishdi hammasida endi uh, umuman uh, albatta siz aytganingizdek uh, qamrov ko'paydi yotoqxonalar bilan barchani qamrab olishning imkoniyati uh, cheklangan endi qolgan talabalarimizni ijara xonadonlari bilan joylashtirish masalasi turibdi bu masala bilan ham demak oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan o'sha mandat chiqqanidan keyin avgust oyini bo, o'rtalaridan boshlab barcha oliy ta'lim muassasalarida talabalarni turar joylari va ijara xonadonlariga joylashtirish bo'yicha markazlar ochildi bu butun respublika bo'yicha bir yuz sakson sakkizta bo'lsa toshkent shahrini o'zida bir yuz yettita shunday markazlar ochildi bular har bitta o'sha davlat oliy ta'lim muassasalariniga kiraverish yotoqxonalalariga kiraverish joylarida joylashdi u yerda demak o'sha faol yoshlarimiz tyutorlarimiz bir yarim mingdan ortiq mehnat qilishyapti bu markazlar hozirgacha faoliyat yuritishyapti demak bu nima uchun qilindi talaba o'zi demak o'sha ijara uylarni qidirib yurmasligi uchun shu yerga keladi va shu markazlarda shakllantirilgan ro'yxatlar asosida Uh, ijara xonadonlarini ko'rib o'ziga yoqqan ijara xonadonini tanlab olish imkoniyatiga ega bo'ladi bundan tashqari biz ham demak o'sha oliygoh ham uh, vazirlik ham har bitta talabamiz qanday ijara uyda turibdi qanday sharoitlar yaratilgan o'sha sharoitdan uh, demak ma'qulmi degan demak savollarga biz javob olamiz davlatimiz tomonidan buni ham aytishimiz kerakki uh, uh, shu ijara xonadonlarida turgan talabalarni xarajatlarini demak toshkent shahrida 330 ming so'mini va viloyatlarda 165 ming so'mini davlatimiz kompensatsiya qilib beradi joriy yildan boshlab shartnoma birinchi ikkinchi o'quv yili boshlangandan keyin birinchi ikkinchi oylarda biz shartnoma tuzilmagan bo'lsa ham o'sha ijaraga muhtoj bo'lgan talabalarga mana shu kompensatsiyani to'lab berishni ta'minlayapmiz agarda ijara icareg egasi ijaraga demak o'sha uyini bergan bo'lsa o'shandan oladigan daromaddan soliq to'lamaydi bu ham bo'lsa ularni o'sha ijara shartnomalarini uh, bemalol hech ikkilanmasdan uh, tuzishlari uchun imkoniyat yaratilgan albatta uh, bu yengilliklarni eshitib işte, haqiqatdan ham o'zimiz ham quvondik va qamrob qamrab, qamrab olish jarayoni aynan hech bir talaba ko'chada qolib ketmasligi uchun harakat qilayotganini biz ham sezyapmiz lekin shu o'rinda ko'pgina talabalardan savol ham tushyaptida mana masalan biz hujjatlarni topshirib qo'ydik lekin hali ham ko'rib chiqilyapti degan javob bilan kelgani yo'q lekin biz mana o'qish boshlanganiga ikki hafta yoki bir haftadan oshgan ziyodroq vaqt bo'lgan bo'lsa hali ham nima qilishimizni bilmayapmiz degan bir e, e'tiroz ham bo'lyaptida elektron tarzda shakllantirildi bu um, yil bu tizim faqatgina birinchi kurslar uchun ishlayapti chunki uh, ikkinchi uchinchi kurslar uchun uh, keyingi yildan bosqichma bosqich kiritiladi shu uh, munosabat bilan demak qandaydir haligi e'tirozlar bo'lishi mumkin lekin toshkentga yetib kelgan talabalarni hammasini o'sha aytganimdek markazlar ular markazlarga kelishi mumkin endi ular kelishdi bu -huh. nima uchun qilingandi hali viloyatda turib toshkentga ataylab kelmasligi uchun ataylab xarajat qilmasligi uchun demak elektron shaklda qilingan edi endi bo'lsa yetib kelishgandan keyin mana shu markazlarimiz ishlayapti va har bir markazimiz alohida har bitta talaba bilan shug'ullanyapti agar masalan o'sha siz aytganingizdek qandaydir muammosi bo'ladigan bo'lsa joylashishda uh, ijara xonadonni topishda işte, agar muammosi bo'ladigan bo'lsa demak o'sha talabalar mana shu talabalar turar joylariga joylashtirish markazlarimizga kelishlari murojaat qilishlari va muammolarini aytib joyida hal qilib berilyapti bugungi kunda qanday muammolarga oliy ta'lim muassasasi to'qnashyapti degan savol bilan o'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining yoshlar masalalari hamda ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha e, prorektori sanjar aka bugun rashidov biz bilan birga ekanlar aynan e, sizni oliygohingizda bevosita o'zingiz to'qnashayotgan qanday muammolar bor ish tashkil qilish masalalari bo'yicha xudoga shukur hozirgacha hmm. ko'z tegmasin katta bir qandaydir muammo kelib chiqqani yo'q o'tgan yilda esingizda bo'lsa talabalar kolaps bo'ldi toshkentda ha albatta judayam shov shuv bo'lgandi talabalarni ko'pi ko'chada qolib ketdi yoki boshqa gaplar chiqqanedi shunday holat xudoga shukur bu yil mm hech -hmm. qanaqay kuzatilgani yo'q buni sababi uni uh, ko'p sabablari bor ko'p faktorlari bor uni asosidan asoslaridan bittasi shu oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi bilan bizar profilaktika ya'ni oldindan bu ishni ko'rdik yozni boshidan beri bu ish bo'yicha ishlayapmiz mana avgust oyida mana hozir siz aytdingiz katta kurslarda qanday muammo bo'lishi mumkin de katta kurslarda muammo bo'lishi kerak emas chunki barcha oliy ta'lim muassasalariga topshiriq bo'lgan o'n beshinchi avgustgacha katta kurslar masalasi hal qilingan bo'lishi kerak edi ular sentyabrgacha kutmasdan ular kelishi toshkentga kelishini aniq bilamiz katta kurslarimizi ikkinchi uchinchi to'tinchi kurslarni toshkentlik bo'lmagan katta kurslarni ularga telefon qilgan holda qayerda turasan agar ijtimoiy reyestrga kirsa ijtimoiy reyestrda haqiqatdan talabga javob bersa ularni yotoqxonaga o'n beshinchi avgustgacha joylabl bo'lganmiz albatta bir ikki muammolar bo'lishi mumkin bu tabiiy ya'ni muammo qanday kuzatiladi muammo misol uchun super kontraktga kirmoqchi bo'lgan talaba keladi hali u talaba olmagan talabalik baxt sharaf ya'ni super kontraktga endi kirib olmoqchi lekin u ham kelgan holda menga yotoqxonadan joy ajrating degan savolni beryapti albatta u hali talabalik unaqasini olmagan chunki super kontakt bo'lgandan keyin bilasiz talabalikka tavsiya etilmaydi super kontakt to'lagandan keyin keyin talabalikka ro'yxatga kirishi mumkin lekin ularni ham ota onalari kelgan holda bizdan yotoqxonadan joy so'rashadi keyingisi hozir bilasiz ko'p universitetlarda oliy ta'lim muassasalarida kechki ta'lim shakli mavjud kechki ta'lim shaklida o'qishga tanlab u yoqqa kirgan talabalar ham yotoqxonadan joy so'rashadi biz so'raymiz siz axir o'zingiz xohishingizga ko'ra kechki ta'limga topshirdingiz kechki ta'limga ko'pincha kunduzi ishlaydigan o'sha ma'lum bir joyda ishlaydigan faoliyat yuritadigan va kechqurun bo'sh vaqt bo'lgani uchun o'qiydigan ko'pincha yoshi kattaroq bir talabalarimiz kirishadi lekin hozirgi kunda kechki ta'limda ma'lum bir ballar unaqa baland bo'lmaydi kunduzgi ta'lim shakliga o'xshagan va balldan o'tib olaman talabalik bir qolib ketmayman degan maqsadda bir xil yoshlarimiz kechki ta'limga topshirishgan va o'qishga kirishgan ular o'z o'zidan kelishadiki bizga ham talaba otoqxonasiga joy bering lekin nizom bo'yicha bizda kunduzgi ta'lim shakli va kunduzgi ta'lim shaklida talabalar birinchi navbatda yotoqxona bilan ta'minlanishi kerak ko'pgina ota ona kelgan paytida qiz bola farzandini ijarada turishini xohlamaydi ya'ni ijaraga ijaraga qanaqa qilib ishonaman qayeqqa boradi manga yotoqxonada turgani yaxshi eshigni tagida komendanti bor o'sha yerda tartib bor ertalab nazorat, nazorat bor deydida o'sha de, de, uh, xususiy sektorga ya'ni o'sha ijaraga chiqib ketishga qarshilik qiladi o'zingiz o'z jurnalistika o'zbekiston jurnalistika ommaviy oh kommunikatsiya universitetinin yetmish foizga yaqin talabasi bu qizlar tashkil qiladi ya'ni ayollar tashkil qiladi mm -hmm. uh, bizning yotoqxonamizning ham biz sakson foizi olti sakkiz yetti sakkiz qavatli yotoqxonamiz mavjud bo'lsa olti qavatda qizlar istiqomat qilishadi bu bu biz uchun ham juda ham aktual dolzarb muammo universitetimiz bilasiz ikki mig o'n akkizinci yil tashkil topgan besh yil bo'ldi atigi besh yil bo'lgan bor yogi universitetimiz tashkil topganiga va universitetimizning shundan kichkina universitet bo'lgan to'rt ming hoziri unga mana bu yilgi qabul hisobiga to'rt ming talabasi mavjud uiversittkici endi kichkina emas lekin universitetimiz hududi bir gektar ham chiqmaydi bir gektar ham chiqmaydi chunki markaz beshta joylashgan juda judayam markazda va o'sha universitetimizning ichida yotoqxonamiz shundoq o'quv binosini yonida ellik metr ra oralig'ida joylashgan uch yuz o'rinli yotoqxonamiz mavjud lekin hozirgi ehtiyoj siz yani, aytgandey ay, to'g'ri si, aytyapsiz ehtiyoj yuqori albatta lekin biza buni oldini olib ya'ni toshkent bilasiz chegarasiz emas toshkentda yer olish juda ham qiyin buni biznes vakillari ham sizga bemalol tasdiqlashi mumkin bizni davlat oliy ta'lim muassasamiz misol uchun bizning asosiy moliyalashtirishimiz davlat tomonidan amalga oshiriladi va toshkentdan yer olish toshkentga umuman bino qurish juda ham qimmat tashkil ya'ni katta расходный ya'ni xarajat tashkil qiladi lekin davlat sheriklik xususiy albatta takliflar bilan chiqamiz misol uchun katta tadbirkorlarga shu qirq to'qqiz yilga yer ijoraga bergan holda shu nechadir qavatli bino qurib birinchi ikkinchi qavatini biznes vakillariga biznesa faoliyati uchun lekin man sizga to'g'risini aytaman bu juda oson ish emas ko'pchilik qirq to'qqiz yildan keyin mening investitsiyam nima bo'ladi mendan tortib olishaimi degan savolni qo'yadi bizada har bitta universitetda hozir profilaktik inspektor shtati ochilgan ya'ni bizda o'zimizda profilaktik inspektorimiz bor militsiya xodimi bor u xodimni biz yuboramiz u biz aniqlaymiz u qanday hududda joylashgan qizil sariq yashil hududga kiradi o'sha yashayotgan anaqasi biz bilasiz jinoyatchilik bo'yicha qizil sariq yashil hududga bo'linadi ko'p joylar biza qizil hududda joylashgan talabalar ijarani hech qachon talabarni yubormaymiz chunki biza bilamiz u eda ma'lum bir jinoyatchilik jinotchilikrinagen zona bo'lishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin biz o'rgangan holda brib profilakika inspektori o'sha xonadonni o'rgangan holda keyin biz tavsiya qilamiz ota onamizga shu ijara xonadoniga bolangizni joylashtirasiz keyingi masala narxi biz albatta narxini o'rganamiz talaba albatta uni to'lov imkoniyatlari chegaralangan bo'lishi mumkin yoki boshqa sabablar bo'lishi mumkin bu albatta Ma e, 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 ma'lum bir noquylarni keltirib chiqaradi bizar shuning uchun olamiz besh yuz mingdan sakkiz yuz mingacha bo'lgan miqdorni ya'ni bitta talaba uchun oldik nima uchun chunki ijara shaoitlari hozir nozorkat berdilar berdilarbirinchi ikkinchi oy uchun ijara shartnomasi qilmasa ham davlat tomonidan bitta minimal uch yuz o'ttiz ming so'm pul to'lab berilati har bir talabamizga misol uchn beshyuz minga uy topsa u besh yuz uy o'zi topsa yki iz tavsiaqilgan besh u mingli uyga borsa boryo' bir uz yetmish ming so'm pul tolayi uchn yotonazonga ushadichukibiza otoxon ir oyi tolov ch uz ming o'm uch uz o'tiz ming so'm om davlatomonidan oplaberilati talabata un suhbatdoh biz har xil jabhadan ya'ni o'sha eng yuqoridan eng o'sha birinchi zvenogacha harakat qilganmiz mutaxassislarni taklif etishga toshkent arxitektura va qurilish universitetidan tashrif buyurgan ya'ni o'sha aynan yotoqxonada yotoqxonada joylashgan talabalar bilan bevosita shug'ullanuvchi tarbiyalovchi tarbiyachi pedagogimiz tashrif buyurganlar assalomu alaykum bizga kelib tushgan birinchi kurs talabalarni o'sha maygogo o'zdan berilgan asosiy uch yuz yetmish oltita talaba turar joyga muhtojligi kelib tushilgan yo'llanma asosida o'sha kelib tushgan hamma talabalar yo'llanmalar asosidagi talabalar birinchi kursga qabul qilinganlar bizni birinchi talabalar turar joyimizga qabul qilingan ya'niki birinchi talabalar turar joyimiz asosan universitet hududini ichida joylashgan transport bilan yo'lga uh, yurishmaydi talabalarimiz ana shu hududdan to'g'ridan to'g'ri universitetga darslarimizga chiqishadi shuning uchun ham birinchi kurs talabalarimizni asosan hudud ichida bo'lgan yotoqxonaga joylashtirilgan va bu kelib tushgan talabalarni hamma birinchi kurslari avvalambor o'sha yotoqxonamizda joylashtirilib bugungi kunda hammasi o'z joylari bilan band qilingan endi undan tashqari birinchi kurslarimizdan qolgan o'sha joylarimizga ikkinchi uchinchi kurs talabalari o'z o'zidan o'sha ikki ming yigirma uchinchi yil o'n to'rtinchi avgustda chiqarilgan vazirlar mahkamasi qaroriga asosan Uh, talabalarni o'sha temir daftarda turadigan oilaviy sharoitiga to'g'ri kelmaydigan va bitta oiladan ikkita talaba universitetda o'qiydigan uh, yoshlarimiz oilalarimizdan kelib tushgan talablarga asosan yuqori kurs talabalarimiz ham bugungi kunda yotoqxonaga joylashtirildi va bu uh, bizni yotoqxonamiz bugungi kunda o'tgan yilga nisbatan o'tgan yili uch yuz sakson beshta o'ringa mo'ljallangan bo'lsa bu yil to'rt yuz ellikta o'ringa mo'ljallangan hozirgi kunda yotoqxonamizda o'sha bizni hududimizni universitet hududini ichidagi yotoqxonani o'zi undan tashqari chilonzor tumanida al xorazmiy ko'chasida ham ikkinchi sonli yotoqxonamiz talabalar turar joyi bor unda uch yuz qirq olti talaba umumiy joylashuv sig'imi va unga ham bugungi kunda uch yuzta talaba o'sha yuqori kurs talabalarimiz endi shaharni o'rganishgan kelib ketishni bilishadi o'qish jarayonini qaysi payt qanaqa bo'lishini ular yaxshi bilishganligi uchun yuqori kurs talabalarimiz chilonzordagi yotoqxonaga joylashtirilgan va yotoqxona bilan ta'minlangan bugun biz studiyamizga mehmonimizni taklif etganmiz mehmonimiz ham aynan hozir so'z olib borilgan arxitektura va qurilish universiteti talabasilar va ular bugungi kunda yotoqxonaga joylashgan ekanlar keling hozir ularni o'zlaridan bilamiz haqiqatdan ham sharoitlar shundaymi yoki qandaydir balki yana qilish kerak bo'lgan ishlar bormi bormikan marvarid akbarova toshkent arxitektura qurilish universiteti talabasi marhamat uchinchi bosqich talabasi buy uchinchi siz qanchadan beri mana shu birinchi bosqichdan boshlab hozirgi kunga qadar doimiy ravishda yotoqxonaga joylashganmisiz to'g'risi birinchi kursda ota onam bilan kelganman qo'rquv bo'lgan yotoqxona beradimi yoki kvartirada turamizmi agar yotoqxona bermasa kvartirani qayerdan topamiz degan shu uchun ota onam bilan kelganman baribir qiz bola qo'rquv bo'ladi birinchi kursda ikkinchi sonli turar joyda yotoq talabalar turar joyida turganman ikkinchi kursdan yangisida turdim universitetimiz ichida joylashganu juda yam qulay nasiba opa aytib o'tgan hamma qulayliklarga chindan ega endi men uchinchi kurs talabasiman menga katta kurs bo'lganim uchun yotoqxona bermasligi mumkin chunki birinchi ikkinchi kursdan qolmaydi hamma muhtoj shunaqa bo'ladi endi men toshkentga keldim bir hafta kvartira qidirdim hali yotoqxonami javob chiqqani yo'q edi biz kvartira qidirganda duch kelgan muammolarimizni aytmoqchiman hozir biza faqat universitet ustoz talaba yo eshitmaydi oddiy aholi ham eshitadi ijaraga qo'yuvchi insonlarga aytmoqchiman o'n ikki daromad solig'idan ozod qilinadi deyishdi opam lekin uy egalari biz qo'shimcha o'n daromad solig'i to'laymiz deb o'ylashadi agar biz talabalarni qo'ysak deyishadi ular um, ozod qilinadi shuni bilishsin keyin shartnoma qilib berishga aksariyati rozi bo'lmaydi uy egasi rozi bo'lmaydi agar universitet bilan hamkorlikda mana shu ro'yxat shakllantirilsa bizni o'rtamizda ustozlar turib bersa shartnoma qilinishi aniq biz sizga pulni beramiz bular aldab ketmaydi davlat beradi deyishsa bizga osonroq bo'ladi masalan topish joylashish besh yuz ming bo'ladi agar talaba aldab masalan to'rt kishi turamiz deydi o'ziga pulini kamaytirish uchun uyni egasidan yashirib yana to'rtta beshta odam qo'shadi keyin uni o'rtada bo' talaba yotoqxonaga ia topshirdi, pul ko'pligidan topshirmagan agar ko'p bo'lganda o'zi kvartira 100 dollar 200 dollar olib o'z yashagan bo'lar edi sizga rahmat har kim ham ochiq etmaydi bu narsani siz shuni ichida yuribsiz Men o'zi asl etmoqchi edim bu masalani oydinlashtirish uchun har bitta shu hali yuqori kurslardan boshlang'ich kelganlardan taklif qilish kerak edi, shu yerda gaplashish kerak edi mana bitta shularni o'zlarining gaplariga e'tibor berdim ijara shartnoma qilish uni xohlamaydi to'ppa to'g'ri hozir bularni ham masalalari ularni ham bularni ham gaplari chiroyli chiqdi yaxshi haqiqatdan sharoitlar yaxshi buni tan olishimiz kerak bo'layotgan yutuqlarni ham tan olishimiz kerak lekin degan joyi bor bir oy ikki oydan keyin siz joylashgan kvartira o'sha shartnoma qilmagan kvartira xohlaysizmi yo'qmi bular narxini aniq oshiradi olib chiqib yuklarini qo'yib qo'yib bo'ldi pulni bersang berasan bermasang boshqa kvartira top deb olib chiqib bular kelguncha ham to'g'irlab qo'yadiganlar bor bunga panjaoradan qarash kerak emas sharoitlar zo'r qurilyapti qamrov yaxshi bu tomondan gap bo'lishi mumkin lekin ichida o'tirgan odam mana hozir gaplarni eshitib turibmiz ko'ryapsizmi bularga o'xshaganlar nechta xona ijaralari deyildi bizda sakkiz yuz yigirma oltita bola bugungi kunda shartnoma asosida atrofimizdagi universitet atrofidagi mahallalar kvartiralardan shartnoma qilingan opam aytganlaridek hamma sharoit iyun oyidan boshlab o'rganib chiqilgan va shartnoma qilingan respublikamizda joriy yilning to'rtinchi sentyabridan oliy o'quv yurtlarida o'quv jarayonlari boshlandi poytaxtimiz azim toshkentga viloyatlarimizdan talabalikka tavsiya qilinganlar soni ko'pchilikni tashkil qiladi shu bilan birgalikda bu ko'rsatkich talabalar turar joyiga bo'lgan ehtiyojni ham orttiradi toshkent irrigatsiya qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislar tadqiqot universitetida talabalarni talabalar turar joyiga joylashtirish ishlari olib borilmoqda murojaatlarni qabul qilish markazlari ochilgan hozir biz ayni damda birinchi kursga qabul qilingan talabalarning turar joyga bergan arizalarini qabul qilish jarayonida bu universitetda 2380 o'ringa mo'ljallangan 5 ta talabalar turar joyi bor talabalar turar joyida seksion tipda demak talabalarimizga barcha sharoitlar yaratilgan hozirgi vaqtda 1 kurs talabalarimizdan 1175 nafar talabadan ariza murojaat kelib tushgan onlayn ariza demak bu davlat xizmatlari agentligi orqali yoki mygov.uz sayti orqali bizga murojaat qiladi talabalarni joylashtirish mezonlar bo'yicha demak uzoq viloyatlar hisobga olingan ko'proq qoraqalpog'iston respublikasi xorazm viloyati surxondaryo viloyati buxoro navoiy shu chekka viloyatlarga birinchi ustuvorlik beriladi qabul qilingan arizalar ijtimoiy holati yuzasidan to'rt tipda ko'rib chiqiladi birinchi o'rinda ijtimoiy sharoiti og'ir birinchi ikkinchi guruh nogironligi bor talabalar turar joylarga joylashtiriladi surxondaryo viloyatidanman tiya oliygohiga o'qishga kirdim hozirda esa talabalar <laughs> turar joyiga joylashyapman davlatning elektron saytlari orqali ariza topshirdik va uch kunda javobini oldik talabalar turar joyi o'tgan yili bir oylik to'lov miqdori bir yuz sakson ming so'm qilib belgilangan bo'lsa bu yil bir oylik to'lov miqdori ilmiy kengash tarafidan ikki yuz ming so'm qilib belgilangan va boquvchisini yo'qotgan ijtimoiy sharoiti og'ir talabalar bepul talabalar turar joyiga joylashish huquqiga ega albatta tartib bilan tanishib chiqdik bu tartibni menimcha hozir barcha talaba ularning ota onalari yod ham olib bo'lishdi mayli shu viloyatdan kelishadimi o'zimizni shu toshkent shaharda ana qiladimi Bar farzand o'zimizni farzandimizdek qarashimiz kerak shu mahallalarimizda ham bu masala bo'yicha ishlar qilinmayapti. hozir shu yerga kelishimizdan oldin men o'zim surishtirib ko'rdim qancha bizda hozir ijarachi talabalarimiz bor deb uchastka nozirlarimiz bilan suhbatlashib muammolar bor yo'q emas har qatta bular aytganlaridek narxini oshirish muammolari bor boshqalar bor hozir man nazokatdan juda yaxshi narsani eshitdim hozir man uchun yengillik bo'ldi hozir gapni ochig'i eshitma edim berilayotgan o'n ikki foizli o'sha nimadan ozod qilinishi unaqasini o'sha inspektorlar biriktirildi deyapsiz har bitta mana shu vazirlikdan shular bizani nega mahallamizga kelib ozgina shunaqa ishlarni qilishmagan shu narsalarni bir tashkillashtirib sizdan bitta iltimos bo'ladi ayniqsa shu institut atrofida joylashgan mahallalarga borib man hammasiga demayman buni olti yuzga yaqin mahalla bor toshkentimizdao'shanga <laughs> o'shanga sizdan bitta iltimosim bo'ladiki shu inspektorlarngiz kelib bizaga ma'lumot berib ketishsin shunaqa shunaqa qonunlar bor shunaqa shunaqa o'zgarishlar bor yoki yangiliklar bor desa biz har bitta shu ijaraga qo'yayotgan insonlarga tushuntiramiz fuqarolarga uy egalariga tushuntiramizki sanga лигоta beriladi har qalay savob bo'ladi degan narsalarnni bizar targ'ibot qilishimizga oson bo'ladida endi siz aytgan taklifni ham demak albatta o'rganib <laughs> chiqish kerak bunda endi siz aytganingizdek talabalarimiz hozir qamrovi juda ham ko'p bir milliondan oshiq ular o'sha ijaraga turayotgan nimalari juda ham katta demak bunda demak o'sha jamiyatimizdagi fuqarolarimizni ham demak ular bilan ham shug'ullanishimiz kerak lekin bizga murojaat qilgan asosiy murojaatchilarimiz to'g'risini aytish kerak kelishmadi bugun nega qo'rqishdi sababi ular haqiqatdan ham bugungi kunda ham yotoqxonaga joylasha olishmagan va hozirda o'zlari o'sha o'zlarini endi to'g'risini aytishga o'zlarini kunlarini ko'rgan holatlarda demak kimnidir uyida qayerdadir ijarada yoki qimmatga vaqtinchalik kunlik kvartirada yotganlar ham bor lekin ular kelmaganligini asosiy sababi qo'rquv bo'ldi sababi hozir oshkoralik bilan hammasi zo'r hammasi chiroyli hammasi mana bunaqa ekan deb chiqqan vaqtida aslida unday emas ekanku degan fikr bilan ertaga tazyiq ostida qolmaylik deyishdi va ular ko'rsatuvga yarim soat qolgan paytida biz bor olmaymiz o'ylab ko'rdik bu bizga foyda emas aksincha ziyon bo'lib qolishi u deb rad etishdi marvara sizni ham mana shunday talaba do'stlaringiz bormi hozirda bitta talabani fikri sifatida qabul qilishinglarni xohlardim albatta siz aytgan narsalar hammasi bo'lyapti rostdan bo'lyapti meni universitetimda ham hammasi yo'la qo'yilgan sakkizinchi avgustdan qo'yilgan u narsalar ijtimoiy tarmoqlarni hammasida qo'yilgan ustozlarimiz ham to'g'risini aytdi jismoniy jihatdan biz ulgurmaymiz dedim mahalladagi mas'ul shaxslar bilan gaplashgan suhbatlashgan ular ro'yxatini berishgan u orqali talabalar topdi o'zi uchun turar joylarini shu narsani aytmoqchi iltimos qilmoqchi edim to'g'rirog'i mahallaga biriktirilgan odamlar universitet bilan bog'lansa ular mana shu xonadonlarga ijaraga qo'yishmoqchi deyishsa ular bilan shakllantirilganda o'sha agar yo'q yo'q ula murojaat q ochildi mana bu yildan siz o'tgan yilgi manimcha haligi o'tgan yili siz ijarada turgansiz bu iltimos mahalladagi insonlarga nisbatan da çöldün, ular ayt lekin ular mahalladagi emas sizlar aynan mahallaga emas balki shu oliy ta'lim muassasalarida tashkil etilgan markazlarga murojaat qilishingizni so'raymiz deb umuman barcha ba bugun ba kelmagan va qo'rqgan so talabalarga ham rasman murojaat qilmoqchiman demak agar siz yotoq ijara uyda turmoqchi bo'lsangiz maklergillarga emas o'sha demak metrolardan chiqqanda turadigan haliga o'rta emas balki shu universitetlarni o'zida oliy ta'lim muassasalarida tashkil etib qo'yilgan markazlarga murojaat qilishingizni so'rayman deb rasman murojaat qilmoqchiman xohlaysizmi yo'qmi o'qishga kelgan odam o'qishini davom ettirish uchun majbur bo'lyapti ularni hamma qo'ygan shartlariga ko'nishga и boyagi kuyayotganingiz ham bekorga emas hamma o'sha kelmagan talabalar ham xuddi shunday mani kechirasiz sentyabr o'tadi oktyabr o'tadi noyabr o'tadi dekabrga borib balki undan oldin ham undan keyin ham problemalar boshlanadi mani haydab chiqarib yubordi o'zim shu haydab chiqarib yuborgan talabalar bilan ham suhbatlashdim nega biza ijara pulini vaqtida berolmadik anaqam tushmadi u yoqdan jo'natisholmadi to'g'ri tushuninglar insonni qachonki yashashi uchun sharoiti bo'lsa va o'sha yerda mazza qilib yashab o'qisa unda qandaydir o'qishga ishtiyoq o'ziz domla ekansiz juda ham yaxshi bilasiz darslarda uxlab o'tiradigan studentlarimiz o'sha parkent pishkent yangi yo'l oqqo'rg'ondan kelayotganlar yo'l ikki soatlik yo'l ketishida ham kelishida ham xohla yo'qmi ular uxlab keladi ba'zan joy bermoqchi bo'ladi lekin ko'zini ocha olmaydi shular yoki qayerdadir ishlab turib haligi nimani yo'l kirasini pulini qoplamoqchi bo'ladi hozir opaham savol berdi siz uchinchi kurs bo'lib turib qanaqa joylashdingiz deb savol berdi hozir bu ustozlarni gapiga nimadir so'rash uchun inson ham talaba ham nimadir berishi kerak men o'zim samarqand viloyatidan bo'lsam ham misol talaba yotoqxonaga joylashish uchun mana uchinchi yil ham joylashdim nima orqasidan yozda bunyodkor yoshlar otryadi bor unga kelaman o'zim talaba bo'lsam ham shu yozda ketmasdan shu talaba yoshlar bunyodkor otryadida yuraman boshqa qilaman shuni orqasi hozir mana misol valiyantor bo'lib o'sha markazda faoliyat olib boryapsiz bu narsa bu jamoatchilik ishtirokida talabalar hammasi ham yotoqxonaga joylasha olmaydi buni aytib o'tishimiz kerak chunki qamrovimiz juda katta asosan o'zbekiston milliy universiteti misolida aytadigan bo'lsak bugungi kunda universitetimizda o'ttiz besh mingga yaqin talaba o'qiydi toshkent shahri bo'yicha va viloyatlar bo'yicha eng yuqori ko'rsatkich bu o'zbekiston milliy universiteti hisoblanadi biz buni demak e, hal qilish choralarini demak amalga oshirmoqdamiz yangi talabalar turar joyi qurish masalasida masalan yangi o'quv yiliga ming o'rinlik o'n bir qavatlik talabalar turar joyini demak foydalanishga topshirmoqchimiz bu yili ikki ming yigirma ikki ikki ming yigirma ikki yigirma uchinchi yilda o'quv yili misolida masalan talabalarimizda demak e, yotoqxonaga ehtiyojlar masalan shu ehtiyojlarni bartaraf qilish maqsadida e, yangi talabalar turar joyi qurishdan tashqari ham yana oltinchi sonli talabalar turar joyini demak besh yuz ellik o'rinli talabalar turar joyini demontaj ishlarini olib borib demak foydalanishga topshirildi volontyorlarimiz o'sha yerda faoliyat yuritayapti hozir bizni eng otaxon universitetimiz ya'ni milliy universitetda o'n bir ming kishi dedingiz a o'n bir qavatli o'n b o'n bir qavatli uch yarim ming o'rinli ming o'rinli masalan yotoqxona topshirib bu ham juda judayam quvonarli holatda va respublika bo'yicha xususan jab bo'lmaganda toshkent shahri bo'yicha yo'q albatta respublika bo'yicha ham aytishim mumkin shu man gapimni boshida ham buni aytib o'tdim demak hozir o'ttiz olti ming o'rinli sakson to'rtta obyektda qurilish ishlari ketyapti bu demak o'sha talabalar turar joylari qurilyapti degani yili oxirigacha o'n sakkiz mingtasi ishga tushadi bulardan demak hozir yigirmata yigirmadan ortiq bu yilni o'zida yigirmadan ortiq turar joylar demak butun respublika bo'yicha ishga topshirildi va yil oxirigacha mana shu o'n sakkiz ming o'rinli qirq beshta yotoqxona topshiriladi minnatdorchilik bildiramiz o'ylaymizki bizni ko'rib turgan ota onalarni qalblarida ham ozgina bo'lsa ham xotirjamlik uyg'ondi sababi jarayon ketyapti eng muhimi jarayon boshlangan davom etyapti va yaqin kunda uni biz ham natijasini olyapmiz va bundan ham yaxshi natijalarni ola olamiz shu o'rinda ko'rsatuvimiz davomida bizda qiziqarli takliflar ham bo'ldi bizni kuzatib turgan mutasaddi insonlar ham befarq bo'lishmaydi degan umiddamiz yoshlar bizning kelajagimiz ekan kelajagimizga befarq bo'lishimiz kerak emas azizlar bugun sizga aytmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi biz bilan birga bo'lganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirgan holda siz bilan xayrlashamiz yanagi ko'rsatuvda ko'rishguncha omon bo'ling